O'rtoqlar, uyga yana o'zgartirish kiritdim. Bu divan bu tarafda edi, bu yoqqa oldim. И keyin pechka bu yoqqa qarab turar edi. Ixchamlashtirib, bu yoqqa siljitdim. Xullas, ancha o'zgardi. Bu taraflarni ham tekshtiraman. Benim derdim bana yeter. Bir de sen vurma. Bahar gitti, fırtınalar eser başımda. Gülüm gülüm yetmez ölüm, savur külüm var. Etme gülüm, gitme gülüm, ben ölürüm var. Aşkım beni Tashqarida qor, men bo'lsa issiqqina uyda o'tiruvdim. Grantga suv kelishi esimga tushib ketib chiqdim. Suv o'chishiga ozgina qolgan ekan, lekin xayriyat, bochkamni to'ldirishga ulgurdim. Suv uchun olgan yangi bochkangiz necha litr deb rosa ko'pchilik so'radi. To'g'risini aytsam, o'zim ham bilmayman. Sotuvchi menga 100 litr deb sotdi, lekin menimcha undan ko'proq suv sig'adi. Kelinglar, birgalikda sanaymiz. Meni hisobim bo'yicha 10 paqir suv sig'di, paqirlarim bo'lsa 15 litrlik. Necha litr bo'lsa ham, lekin men buni olib mazza qilib qoldim. Bitta to'ldirib olsam anchagacha yetyapti. Lekin yonboshida teshik joyi bor ekan, dadam yamab berdi. Suvni tashib qo'yib, pechkaga ko'mirni solib qo'yib, yana uyda issiqqina o'tirishda davom etdim. Hozir pechka yoqqan edim, betim qip-qizil bo'lib ketibdi. Bundan avvalgi istoriyada ko'pchilik yozibdi, gazingiz yonib qolib ketdi deb. Atay o'chirmadim o'zim, chunki choy damlab bo'lganimdan keyin kartoshka qovurgan edim. Xo'p, o'rtoqlar, esinglarda bo'lsa, yaqinda sizlarga Jasminani Telegram orqali daromad qilish kursi haqida ma'lumot bergan edim. 30 ga yaqin qizlarimiz bu kursga qatnashibdi va hozirda daromadga chiqishibdi. Kuniga 120 ming, 150 ming atrofida pul topishyapti ekan. Kecha menga Jasmina yozib, qizlarni отзыв larini tashlab berganida rosa xursand bo'ldim. O'rtoqlar, sizlarda ham imkoniyat bor. O'sha kungi chegirma narxda bugun ham o'quvchi qabul qilyapti. Kurslarga qatnashib olsanglar bo'ladi. Eng muhimi, siz pul tikmaysiz bu ishni boshlash uchun. Shunchaki kursni kuratorni mehnatini qadrlagan holatda kurs uchun to'lov qilasiz, bo'ldi. Bugun Paxtabodda bozor bo'luvdi. Borib, kerakli ba'zi narsalarimni oldim, распаковка qilamiz, narxlari bilan ko'rsataman. O'zi aslida shu taxtali вешалка uchun borgan edim, olib keldim-u сразу o'rnatib qo'ydim. Bozorga kirishim bilan birinchi yo'limdan shu chiqib qolib, olvoluvdim va ko'tarib olib bozor aylandim. Hammaga shundan kerak shekilli, yo'l bo'yi 10 tacha odam so'radi va buni men 35 mingga oldim. Qalin taxtakach 35 ming, pichoq 10 ming. Hadichaga sayraydigan shunaqa o'yinchoq oldim. Fartuvni 10 mingga oldim. Kichkina ko'rsatuvchilarni 5 ta olganim uchun 5 ming so'mdan qilib berdi, o'zi 6 mingdan ekan. Yoshi kattaroq xoladan shu dasturxonni 20 mingga oldim. 15 mingga ikkita влажный salfetka va 50 mingga asal oldim, tozasi dedi. Hadichaga uyga kiyishga bir ikkita kiyimlar ham qo'shib oldim. Xullas, bugun общий hisobda 400 mingcha pulni boshiga suv quyib keldim, lekin anchadan beri olaman deb yurgan narsalarimni ham olib oldim. Qancha ko'p narsa olsang ham puling tugamasa-da. Qishloqdagi qiziylarda Andijon shaharida o'tgan bugunlik kuni haqida gaplashamiz. Anchadan beri ko'zim og'riyapti deb yurgan edim. Opachamda ham shu muammo ekan. Birinchi bo'lib глазной ga bordik. Bizga ukam ham sherik bo'ldi. Ko'chada kontent qilish ozgina muammo edi. Videoga olishga doim shtativ ko'tarib yurar edim. Ukam kelib, ishim ancha osonlashdi, lekin bunga hali ancha narsa o'rgatishim kerak ekan. Bu yoqda ishlaydigan bitta qiz obunachim bor ekan. Kuzataman sizni, duvdi, xursand bo'lib ketdim. Ko'zim atrofidagi shishlarni sezgan kuzatuvchilarim bu ichagingizdan, o'tingizdan deb yozishyatuvdi, lekin sababi boshqa ekan. Dori va mazlar yozib berdi. Глазной dan chiqib, katokka boramiz duvdik, lekin ko'chaga chiqquncha fikrimiz o'zgarib, o'zbegimni podvalida joylashgan bowlingga kirdik. Soati 120 ming ekan, paypoq va keta berar ekan. Paypoqni bir burustin qilib bitta oyog'imga kiyib olibman-da, poyini rosa sitabman. Bowlingda birinchi marta o'ynashim edi. Toshi buncha og'ir, buni ko'tarib otish o'zi mashaqqat-u deb ensa qotirsam, o'ynayversangiz og'irligi ham bilinmay ketar ekan. Bir soatlik o'yinda atiga bir martagina bitta urishda hammasini tushirdim. Keyingi safargisida ko'proq vaqtga kelishni rejalashtirdik. Kun juda qisqa-ya, bir kunda atiga shu narsalarga ulguribmiz. O'zi uydan chiqqunimizcha ham обед bo'lib ketgan edi. Xullas, bugunlik kunimni 3 dan 2 qismi shunaqa o'tdi. O'rtoqlar, bilasizlar, men NL mahsulotlaridan ichib yuraman va shu oyni boshidan boshlab opacham ham ozish uchun ichishni boshlagan edi. U 73 kilo va hech qanaqa ortiqcha harakat qilmasdan faqatgina shu NL mahsulotlaridan ichgan holatda 5 kilo atrofida vazn tashladi. U hozir Qirg'izistonda. Hali kelsa sizlarga до после holatlarni ham ko'rsataman. Bu mahsulotlarni siz Iroda Jo'raboyevnadan olsangiz bo'ladi. Ular hozir kichik konkurs boshlagan. Ya'ni siz ularni profiliga obuna bo'lasiz va NL mahsulotlaridan xarid qilasiz va tilla uzuk yutib olish imkoniyatingiz bor. Agar yutib oladigan bo'lsangiz, siz birdaniga 3 ta narsaga erishasiz: sog'lom holatda ozish, tilla uzuk va mahsulotlar. Agar omadingiz kelmasa ham, tilla uzuk yuta olmasangiz ham hech narsa yo'qotmaysiz. NL mahsulotlaridan ichib, sog'lom holatda ozishingiz mumkin bo'ladi yoki doimiy ichib, menga o'xshab organizmingizni vitaminlar bilan to'yintirishingiz mumkin. Tilla uzuk yutib olish uchun siz Iroda Jo'raboyevnani profiliga obuna bo'lasiz va ulardan NL mahsulotlarini xarid qilasiz. Konkursi 21-yanvarda boshlangan, 31-yanvargacha davom etadi. Agar siz ozish uchun bu mahsulotlarni oladigan bo'lsangiz, Iroda Jo'raboyevna sizga programma tuzib beradi. Ortiqcha harakat qilmaysiz, qandaydir menyular asosida ovqat tayyorlamaysiz. Shunchaki aytilingan vaqtda shu mahsulotlarni ichib yurasiz. Sog'lom holatda ozish imkoniyatingiz bor hamda tilla uzuk yutib olish imkoniyatingiz bor. Shu bitta qo'shnimiz chiquvdi, televizorimizni bolalar o'ynab bir narsa qilib qo'yibdi, ko'rinmayapti, shuni ko'r ber deb. Idish yuvib bo'lib chiqaman dedim, esimdan chiqib qolibdi. Endi hozir mana chiqib ketyapman. O'zi televizorda zo'r tushunib yubormayman, lekin biror narsa bo'lib qolgan bo'lsa, astoydil o'tirib kavlasam, topib olaman, to'g'irlab olaman. Ko'pchilik menga yozadi, qishloqdagi mahallalarda, ko'chalarda ko'rsating deb. Hozir ko'chaga chiqqanimdan foydalanib sizlarga mahallamni ko'rsataman. Rosa zo'r bo'lib quyosh chiqyapti, qorlar eriyapti bizda. Men hozir bu yoqqa kiraman. Sizga ham farzandingizni shunaqa televizor yoki telefondan har xil video yoki multfilmlarni tinmay ko'rishi yoqmaydi. Bu hozir 90% bolada uchraydigan holat. 21 asr texnologiya asri, biz boladan bu narsalarni cheklolmaymiz, lekin bulardan to'g'ri maqsadda foydalanishda ularga o'rgatsak bo'ladi. Sizlarga anchadan beri Qalan uzni tavsiya qilib kelaman. Qalan uz bolaga matematikani 6 yoshdan boshlab zamonaviy metodlar asosida o'rgatadigan onlayn platforma. Farzandingiz kelajakda qaysi kasb egasi bo'lishidan qat'iy nazar, albatta ularga matematika kerak bo'ladi. Agar siz haliyam Qalan uz haqida bilmaydigan bo'lsangiz, unda men sizga ma'lumot beraman, diqqat bilan eshiting. Men sizlarga sinab ko'rmagan, ishonmagan narsamni tavsiya qilmayman, chunki hech qaysi ota-ona pulini osongina yerdan supurib olayotgani yo'q. Sarflaganga yarasha sifatli, aniq natija beradigan ta'limni tanlash kerak. Qalan uzni menga yoqqan tarafi, avval farzandingizni bilimini tekshirib oladi, diagnostika qilib va farzandingizni bilimidagi kamchiliklarni aniqlab olgandan keyin shunga qarab ular bilan individual shug'ullanadi. Va yana zo'r tarafi, kuniga 2000 so'mdan keshbek ham beradi. Bola uni yig'ib, bitta qilib yechib olib turib, o'zi xohlagan narsasini sotib olishi mumkin. Bu albatta farzandingizni yanayam bilim olishiga motivatsiya bo'ladi. Mentor ustozlari kunduzgi 10 dan boshlab kechqurungi 10 gacha bola bilan shug'ullanib, tushunmagan joylarini tushuntiradi. Agar siz ham farzandingiz 6 yoshdan 11 sinfgacha bo'ladigan bo'lsa, Qalan uz aynan siz uchun. Bolangizga ulab bering, foyda topsangiz topasizki, hech ham ziyon qilmaysiz. Shu paytgacha Qalan uzdan O'zbekistonda 30 mingdan ortiq o'quvchi o'qidi. Ota-onalar bekorga Qalan uzni tanlamayapti ekan. Shu отзыв lardan ham bilsangiz bo'ladi. Hozir ular zo'r chegirma berdi. Shu link orqali meni nomimdan ariza qoldirsangiz, 33% gacha скидка qilib berishadi. Bu farzandingiz uchun zo'r investitsiya, arzimagan pulga aylanadi. Undan tashqari ularda bo'lib to'lash imkoniyati ham bor. Agar siz bu o'zi qanaqa platforma ekan deb qiziqadigan bo'lsangiz, bitta darsni bepul ham qilib berishadi. Bemalol Qalan uzda imkoniyatlari, ushbu platformani ko'rib chiqish imkoniyatingiz bo'ladi. Ushbu havoladan ro'yxatdan o'ting va farzandingiz uchun ta'limni boshlang. 어떤 공상 그리할까 나는 꿈을 꾸나. Pechkaga o't yoqishda doim g'o'zapoyadan foydalanardim. 5 kun avval g'o'zapayamiz tugab qolib, tutashtirish biram qiyin bo'ldi. Yarim soatgacha uyni tutatib o'tirdim. Oxiri chidamasdan dadamga 20 bog' g'o'zapaya oldirib oldim. Buniyam yarmi quruq, yarmi ho'l ekan. Shular bilan amallab bahorga yetib olsak, bu yil katta навес qilib, g'o'zapoyasi bormi, beda pressi bormi, bosib qo'yish niyatimiz bor. O'tgan yili навес imiz yo'q bo'lib, shunaqa narsalar ololmagan edik. Videoni yarmidan sizlar yoqtirgan rubrika bo'ladi, ya'ni hovli supurish. Eshik supurgan videolaringizni tezlashtirilgan variantdagilaridan ko'proq qo'ying deb yozishadi. Bu formatdagi videolarim o'zimga ham yoqadi. Tayyor qilib olganimdan keyin qayta-qayta ko'rib o'tiraman. Lekin hozir qish bo'lganligi sababli eshiklarni kam supuryapman. Asosiy ishim pechkaga o't yoqish bo'lib qoldi. G'o'zapaya oldik deb istoriyaga qo'yganimda narxini so'raganlar ham bo'pti. Donasini 6000 dan oldik. Sizlar tarafda bu qanchadan, kommentariyaga yozib ketinglar. يا من أتيت فزدت حبنا، أسعدتنا وجمعت شملنا، أنت هدية من الله لنا بعد انتظارنا لك طول السنة، فيك السرور والهنا، حمدا لك يا ربنا. عيد سعيد، let's enjoy this happy day. عيد مبارك، come on, let's celebrate. عيد سعيد. Mahallamiz istarbalar yangilanib, метка yangi qo'yildi. Shunga 3-4 kundan beri свет yo'q, o'chyapti kunduzida. Bitta telefonim o'chib qoluvdi, zaryadi tugab berib yubordim. Yaxshiyam bittasini qo'limdagini kechqurun qo'yib qo'ygan ekanman. Hozir endi shunda videolar olib istoriya qo'yyapman. Instagramda meni boshidan beri kuzatadiganlar biladi. Moskvada bir yil yashaganman, ayam, ukamlar bilan бабуля qaraganman. Rossiya hayoti menga yoqqan, ya'ni u yerda yashash, shart sharoitlar, ko'p narsa qulay. Shu sababdan ham. Rossiyada yashab, o'zini hayotini ko'rsatib boradigan blogerlarda, shunaqa profillarni kuzatish menga yoqadi. Xuddi shunaqa profillardan bittasini отметка qildim. Andijonlik Odinaxon degan ayolni profili. Ular Rossiyada 8 yildan beri ishlaydi ekan. Hozir restoranda ishlaydi ekan. Instagram profilini yurgizishni yaqinda boshlabdi. O'zini hayotini ko'rsatib borar ekan и undan tashqari restoranda tayyorlanadigan salatlar, har xil taomlar, souslarni ham tayyorlanishini ko'rsatib boraman dedi. Profiliga obuna bo'lsanglar, zerikmaysizlar deb o'ylayman.